Hammaga salom. Bugun biz biror narsani o'rganish qobiliyatini muhokama qilamiz va uni qanday kuchaytirish kerak degan savolga javob izlaymiz. Men sizga ushbu videoda bu mavzu bo'yicha bilgan narsalarimni va faqat o'zim foydalanadigan usullarni aytib beraman. Hammaga sir emas, hech qachon biror bir narsani o'rganish tez bo'lmaydi. Buni oldin o'rganmagan bo'lsangiz albatta. Biz siz bilan kichik ko'nikmalar yoki qobiliyatlar, bilimlar haqida emas, balki uzoq vaqt va katta mehnat talab qiladigan narsalarni o'rganish qobiliyati haqida gaplashamiz. Bunga ana o'sha dasturlashni, til o'rganish yoki grafikalar bilan ishlashni keltirishimiz mumkin. Bunday katta ishlar tez va samarali bo'lishi uchun albatta qandaydir tizim kerak bo'ladi. Bunaqangi tizimlar ko'p, lekin hamma o'zi uchun o'zining tizimini yaratadi. Lekin hozir men sizga aytadigan usullar deyarli barcha narsalarda qo'llaniladi va katta ehtimol sizga effekt beradi. YouTube'ni titkilashni boshlashingiz bilan sizga o'qish metodikalari, tez o'rganish usullari, lifehacklar, bir narsalar chiqishni boshlaydi. Lentez birozdan keyin to'lib ketadi. Bir narsani hisobga olish kerak o'rtoqlar. Auditoriya talabiga qarab kontent hosil qilinadi va hamma istalgan narsani tabiiy ravishda tez o'rganishni xohlaydi. Ovqat pishirishdan tortib kvant mexanikaga qadar. Hatto sizga qandaydir super metodikalar haqida. Misol uchun Pomodoro yoki bo'lmasam LTNga o'xshagan narsalarni ham tavsiya qilishlari mumkin. Aslida o'qish eshakdek mehnat talab qilinadigan og'ir jarayon va uni har bir insonni o'zi qanday usulda bo'lishini belgilaydi. Hozir sizga beradigan usullarim esa sizga yordam beradi nasib qilsa. Biron bir narsani o'qish jarayoni, o'rganish jarayoni bu siz o'rganmoqchi bo'lgan narsa haqida miyangizdagi noaniqliklarni bartaraf qilish degan. Savollarga javoblar olish, yangi neyron bog'lamlarini hosil qilish. O'sha narsaga nisbatan entropiyani kamaytirish degan. Entropiya bu miyadagi bardak darajasi. Ya'ni masalan, Lego detallarini biron bir korobkaga solib, uni ustidan yana qandaydir puzzle bo'lakchalarini tashlab yuborsangiz, entropiya darajasi maksimal bo'ladi. Lekin avval Legoni, keyin esa puzzleni yo'riqnomasiga qarab terib chiqsangiz, bu holda entropiya 0 ga teng. O'qish jarayoni ham shu puzzlega o'xshaydi. Boshida qarab turib, vobshe hech narsaga tushunmaysiz. Lekin asta-sekinlik bilan o'rganayotgan narsangiz haqida ma'lumotlar paydo bo'lishni boshlaganida va siz u haqida yanada ko'proq narsani bilishni boshlaganingizda, sizda bu narsa haqida tasavvur paydo bo'la boshlaydi. Shu joyda bir narsani eslatib o'tib ketaman. Siz o'rganish vaqtida qaysidir etapga yetib borganingizda, umuman hech narsaga tushunmay qolasiz va bu sizni to'g'ri yo'lda ekaningizdan dalolat. Sizda shunchaki puzzle haqida hali ham yetarlicha ma'lumot yo'qligi va davom etish kerak degan. O'rganish vaqtida bo'ladigan yana bir holat bu aksariyat dasturlashni o'rganayotgan yoshlarimizda kuzatiladi. Bu YouTube'da bitta-ikkita videoni ko'rib yoki 1.5 ta kitob o'qib, o'zini dasturlash qayig'ida kapitandek va hamma narsani biladigandek tutish. Bu holat fanda Dunning-Kruger effekti deb nomlanadi. Bunga sabab inson o'rganayotgan narsalar haqida 1-2 hafta oldin umuman hech narsa bilmas edi. Hozir esa 1-2 hafta oldingi holatiga nisbatan juda ham aqlli bo'yo. Shu joyda sal to'xtab o'zingizga savol berib ko'ring. Agar shunday holat sizda ham kuzatilgan bo'lsa, kommentda yozib ketasiz, okey? Siz endi o'rganishni boshlaganingizda o'zingizni hamma narsani biladigandek his qilishingiz ko'p kuzatiladigan holat. Bu xuddi zalga borish nimaligini bilish va haqiqatda ham zalga borish qanaqa ekanligini bilishga o'xshaydi. Bu ikkalasi umuman boshqa ishlar. Agar kim zalga borgan bo'lsa, meni tushunadi. Mendan juda ko'p marta kuniga 2 soat o'rgansam, dasturlashni o'rgana olamanmi deb so'rashadi. Savol absurd. Bu narsa undagi bazaviy bilimlarni qanchaligi, o'zlashtirish qobiliyati, shunchaki qiziqishmi yoki rostdan o'rganmoqchimi degan narsalar bor o'rtada. Va bu narsa hammada har xil. Normal o'rganish uchun birinchi usul bu eplaganingizcha o'rganing. Agar bir kunda 4 soat shug'ullanishni eplayapsizmi, demak bosing. Aksariyat holatlarda bir kunda o'rtacha dasturlashni o'rganish uchun 2-3 soatdan sarf qilinadi. O'rganish uchun hamma sharoitlar bo'lgandagina 2-3 soatdan sarf qilinadi. Chunki siz dasturlashni metroda, avtobusda ketib ham qanaqadir videolarni, leksiyalarni ko'rib o'rganaman deb o'ylasangiz, chuchvarani xom sanabsiz. Siz shu narsani haqiqatda o'rganishim kerak degan narsani oldingizga maqsad qilib qo'ygan bo'lsangiz, umuman olganda qayerda, qanaqangi sharoit, vaqt bormi, yo'qmi, buni umuman aloqasi yo'q. Lekin o'rganish jarayoni siz uchun davomiy bo'lishi uchun dasturlash haqiqatda ham siz uchun qiziqarli bo'lishi kerak. Soqqasi emas. Agar bunaqa bo'lmasa, kuniga X soatdan shug'ullanib, natijaga erisha olmasdan yoki shunchaki sabringiz chidamasdan sohadan sovib qolishingiz ham hech gap emas. Shuning uchun ham o'zingizga reset tugmasini hosil qilib olishingiz kerak. Qayta-qayta o'qishdan qo'rqmasligingiz kerak va bu uchun sarflaydigan vaqtlaringizga achinmasligingiz kerak. Buni o'rniga bemaza reels yoki shortslarni ko'rishga sarflaydigan vaqtingizga achining. O'qigan narsalarini qaytarish bu o'rganishni oltin qoidasi. Eslab qoling, siz hech qachon birinchi martani o'zidayoq hamma narsani eslab qola olmaysiz.
Tajribadan o'tgan misol, biron bir darsni o'qing va unga 3 kundan keyin qayting, yana o'qing. O'zingizni 3 kun avval hech narsa o'rganmagandek his qilasiz. Yangi narsalar paydo bo'lgandek tuyuladi. Hatto diqqat bilan o'qigan bo'lsangiz ham, o'quv materiallarini umuman o'zlashtirmagandek his qilaverasiz. Bunda sizning aybingiz yo'q. Biz shunchaki shunday yaratilganmiz. Unutuvchimiz. Bu ishlardan avval siz o'zingizga aynan nimalarni o'rganish kerakligini aniq qilib olishingiz yaxshi bo'lar edi. Chunki siz hech qachon hamma narsani o'rganib ola olmaysiz. Umringizni hammasini sarf qilgan taqdiringizda ham buning uchun vaqtingiz yetmaydi. Dasturchi uchun kompyuter qanday ishlashini bilish bu baza, lekin tranzistorlar qanaqangi prinsiplarda ishlashi bu uzi umuman boshqa mavzu. O'zingizga nimalarni o'rganish kerak ekanligini aniqlab olganingizdan keyin harakatni boshlang. Iloji boricha minimum harakat bilan maksimum natijaga erishishga intiling. Qandaydir bo'lsa ham natija olish uchun 10 kesa 15 harakat qilish emas, balki kerakli ish uchun harakat qilish kerak. Pareto usuli haqida eshitgan bo'lsangiz kerak. 20% harakat, 80% natija. Dasturlashda va umuman har qanaqangi sohani o'rganishni boshlaganingizda juda tez progress bilan boshlaysiz. Lekin 2-3 oyga borib bu o'sish to'xtaydi va siz o'rganilgan materiallarni randalash bilan ovora bo'lasiz. Bu tabiiy holat. Ana endi har doim va har qanday soha uchun mos keladigan effektiv usul haqida gapiraman. Bu tajribadan o'tgan usul va siz uchun ham foydasi tegadi albatta. Feynman texnikasi degan narsa bor. Bu qachonki siz biror bir narsani tanlab, uni qanchadir miqdorda o'rganasiz va yosh bola, o'rtog'ingiz, jiyaningiz yoki tanishingizga shu bilganlaringizni tushuntirib berasiz, ya'ni o'qitasiz. Biror joyda o'rganishdan to'xtab, tushunmay qolsangiz, yana boshiga qaytasiz. O'zingiz ustingizda ishlaysiz, analiz qilasiz, o'rganilgan materiallarni o'quvchingizga aniq va sodda usulda tushuntirib bermaguningizgacha davom etasiz. Bu sizga o'qiyotgan narsangiz haqida keng tushunchalarni va bu ma'lumotlarni doimiy xotiraga yozish imkonini beradi. Ana undan keyin men buni bilaman desangiz yarashadi. Tajribamda ko'p bor frontend va backend pozitsiyalarga juniorlarni suhbat qilishimga to'g'ri kelgan. Men shuni aytamanki, ularni aksariyati oddiy narsalarni ham tushuntirib bera olishmagan. Hozir aytishingiz mumkin, ha dasturchi bu introvert odam bo'lsa, beti pomidor bo'lib hayajondan gapira olmagan deb. Yo'q, bunday emas. Men nima deyotganimni bilaman. Agar o'rgangan narsalar haqida inson keng tushunchalarga ega bo'lsa, buni o'sha narsalarni sizga tushuntirishidan bilib olish mumkin. Hatto u narsalarni siz bilmasangiz ham buni sezasiz. Demak, o'rganishdagi muammolarni hal qilish uchun Feynman texnikasini albatta tajribadan o'tkazing. O'rgangan narsalaringizni 10 yoshli bolaga ham sodda qilib, oddiy so'zlar bilan tushuntirib bera olyapsizmi? Unda tabriklayman. Siz bu narsalarni tushunasiz. Yana shu YouTube'ga qaytsak. Men kuniga 8 soatdan o'qidim va bunaqa qildim, yoki men haftasiga palonta kitob o'qidim degan mavzularga to'lib yotib. Siz bu videoda qisqa qilib aytganda shuni olishingiz kerak. Siz shunchaki informatsiyalar bilan to'xtovsiz tarzda miyangizni to'ldirishingiz emas, balki ularni ishlatishni o'rganishingiz kerak. Bir oyda 10 kitob o'rgandingiz deylik. Lekin miya biroz vaqt o'tgandan keyin bu ma'lumotlarni ishlatmaganingizni, eslamaganingizni ko'rib, bu ma'lumotlar kerak emas deb o'ylaydi va ularni tashlab yuboradi. Undan ko'ra yarim bet o'qing va uni hayotda ishlatishga harakat qiling. Feynman texnikasidan foydalaning. Shunda miyangiz, ha, bu kerak bo'lib qoladi deb bu narsalarni muhrlab oladi. Nimadir qilish yoki nimadirni o'rganish emas, balki nimadirni effektiv o'rganish va qo'llash muhim hisoblanadi. Shunda siz kam vaqt sarflagan holatda katta progress qilishga o'tasiz. Yana siz doimiy natijalarga erishishga ham o'tishingiz kerak. Bilimlarni amalda qo'llash orqali natijalarga erisha olasiz. Agar bunaqa qilmasangiz, to'xtamasdan kitob o'qishni odat qilgan bolaga o'xshab qolasiz. Undan nimalarni bilishini so'rasangiz, tayinli javob chiqmasligi katta ehtimol. O'qish vaqtida natijalarni ko'ra olishingiz va natijalarga qarab keyingi qadamlarni belgilay olishingiz o'qish vaqtida eng muhim ishingiz hisoblanadi. Dasturlashni o'rganayotganlar uchun muhim maslahat. Bu yoqqa quloqlaringizni ochib turasiz. O'rganish vaqtida zo'r, katta, qiziqarli amaliy loyihalar qilish kerak deyishadi. Bu to'g'ri, balki noto'g'ridir. Kimga qanaqa? Lekin meni fikrim, o'rganish vaqtida o'quv materiallarini amalda qo'llash uchun 1-2 hafta cho'ziladigan katta proyektlar emas, balki maksimum 3 kunda bitadigan kichik ishlarni qilish afzal. Kattaroq ishlarni qilish birinchi o'rinda sizga mana bunday hislarni keltiradi. O, qara, menda ham qo'limdan kelyapti. Men ham katta odam bo'lib qoldim va bu katta xato o'rtoqlar. Bunday dasturchilar talabga javob bermaydigan loyihasi bilan havolanib qolishadi. Vaholanki, uni o'quv kursi yoki tutoriallardan ko'rib qilishgan. A real hayotiy muammolarga yechim topishga qiynalishadi. Kimdir savol bersa, hayajonga tushishadi. Bilimlari o'zi da'vo qilayotgan darajada emasligini bilib, buni yashirishga intilishadi va gapni aylantirishadi. Biron bir narsani bilmasangiz, hech qisi yo'q, shunchaki bilmayman deng. Lekin suhbat vaqtida bilmagan narsangiz tushsa, buni bilmayman, lekin o'rganishga tayyorman deng. Eng zo'r dasturchilar ham hamma narsani bilishmaydi va bu tabiiy narsa. O'zi aslida begonalardan siz haqingizdagi fikri nolga teng. Yuqorida aytilgan usullarga e'tibor bering. Hayotda qo'llashga harakat qiling. Biron narsani bilasizmi? Gap yo'q.
bir tushuntirib beringchi, qay darajada bilishingizni bilib olaman. Xullas, bular hammasi meni o'zim fikrlarim edi. To'g'ri bo'lsa kommentlarda fikrlaringizni yozing, noto'g'ri bo'lsa to'g'irlang. Shu va shu kabi fikrlarimni, tajribalarimni men shaxsiy Telegramimda kunda ulashib turaman. Kimga qiziq bo'lsa, o'tishlari mumkin. Barcha videoga oid ma'lumotlarni va linklarni video ostida qoldiraman. Obuna bo'lib, xuddi shu gaplarni eshitish kerak bo'lgan tanishlarga videoni jo'natib qo'yasizlar. Bugunga menimcha gaplar yetarli bo'ldi. Harakat qilish qoldi xolos. Salomat, yaxshi kunlarda ko'rishaylik.